Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Erling Haaland hozirgi futbolning muammosi haqida aytib o'tdi. Manchester City hujumchisi Erling Haaland zamonaviy futboldagi asosiy muammoni aytdi. Uning fikricha o'yinlarning ko'pligi uning sifatiga salbiy ta'sir qiladi. Muammo o'yinlarni o'tkazishda emas, balki ularning sifatida. Sifat pasaymoqda. Men 70 o'yinning har birida 1 kilometrga sprint yugurishni amalga oshirishim qiyin. Bunaqa paytda nima ham qila olardim? Men faqat o'yinlar taqvimiga qarab o'ynashim mumkin. Bunday o'yinlar soni albatta biznes bilan bog'liq jarayon deya Haalandning so'zlarini keltiradi VG. Joriy mavsumda Haaland Manchester City safida barcha musobaqalarni qo'shib hisoblaganda 34 o'yin o'tkazib 29 ta gol va 6 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet magazini Ramazon oyiga chegirmalarni boshladi. Sizlarga soch va soqol chiqaruvchi mahsulotlar, semirtiruvchi, ozdiruvchi va gijja qurtlarga, ichki organizmda kasalliklarga barcha dorilarimiz chegirmada Ramazon oyida chegirma narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Sennoy plyaj, Rossiyaning boshqa shaharlariga cheriz pochta orqali ham yetkazib beramiz. Xavi Ronaldinyoning o'g'lini Barsaning asosiy jamoa mashg'ulotlariga jalb qildi. FIFA kunlarida futbol afsonasining o'g'li Barsaning bosh jamoasi bilan mashq qiladi. Barcelona klubi bosh murabbiyi Xavi FIFA kunlari paytida asosiy jamoa mashg'ulotlariga Ronaldinyoning o'g'li 19 yoshli Joao Mendesni jalb qildi. Mendesdan tashqari yana bir necha yosh futbolchilar ham asosiy jamoa tarkibida mashq qilishmoqda. Ma'lumot uchun Ronaldinyoning o'g'li o'tgan yili Barcelona bilan shartnoma imzolagandi. Saka Angliya terma jamoasi lagerini tark etdi. Arsenal vengeri Bukayo Saka Angliyaning ushbu FIFA kunlaridagi o'yinlarda ishtirok etish uchun terma jamoa qaydnomasiga kiritilganda endi esa u klub bazasiga qaytib ketdi. Ma'lum bo'lishicha futbolchi jarohat olgan. Bu jiddiy bo'lmasligi mumkin, lekin ehtiyot chorasi sifatida uning holati tekshiriladi. Shundan keyin yakuniy xulosa chiqariladi. Hozircha Sakaning Braziliya va Belgiyaga qarshi bahslarda maydonga tusha olmasligi aniq. Nafaqat uch sherlarni, balki Arsenalni ham oldinda muhim o'yinlar kutib turganini hisobga olsak, Saka uchun bu yomon davom etishi mumkin. Jamoa APLning keyingi turda Manchester City maydoniga safar uyushtiradi. Shuningdek, Chempionlar Ligasi chorak finaldan o'rin olgan Bavariya bilan bo'lib o'tadigan uchrashuvlar ham bor. Erkin agentlarni yoqtiradigan Realning keyingi nishoni aniq. Real dunyo bo'yicha transfer bozorida turli xil yo'llar bilan futbolchilarni o'z safiga qo'shib oladigan kam sonli klublardan biri. Madridliklar goh Braziliya tomonlaridan iste'dodlarni qidirib topadi, goh ayni paytdagi eng yaxshi futbolchilardan biriga qiziqish bildiradi. Gohida esa shunchaki erkin agentlar bilan shartnoma imzolaydi. Uchinchi variant so'nggi yillarda foyda keltirmay qolyapti. Jamoa hozirgi tarkibdan Antonio Rüdiger, David Alaba kabi o'yinchilarni tekinga qo'lga kiritgan. Shu bilan birga bu yozgi transferlar oynasida qaymoq ranglilar futbol tarixidagi eng katta transferlardan birini amalga oshirmoqda. PSG'ga hech qancha to'lamagan holda albatta. Real mana shu sistemada ishlashni davom ettiradi. Klubning keyingi maqsadi o'ng qanot himoyachisi bilan shartnoma tuzish. Faqat bu yil emas, balki 2025-yilda Madrid jamoasi bu pozitsiyaga futbolchi izlashni boshlaydi. Sababi u vaqtda Dani Carvajal 33 yoshga to'lgan bo'ladi va ushbu holat rahbariyatni biroz o'ylantirmoqda. To'g'ri, ispaniyalik himoyachi uchun mavsum ajoyib o'tmoqda. 31 ta o'yin va 5 ta gol va 5 ta assist uning hisobida mavjud. Lekin Carvajal yana bir mavsum mana shu darajada o'ynab berishi taxmin qilinmoqda. Bundan tashqari, zaxira o'yinchisi Lucas Vazquez bilan ham uzoq yillik emas, 1 yillik bitim tuzilmoqda. Realning o'ng qanot himoyasi uchun ko'radigan variantlar orasida Liverpool vakili Trent Alexander-Arnold favorit deya xabar beradi insider Matteo Moreto. Uning so'zlariga ko'ra, qirollik klubi fullbekni 2025-yilning yozida erkin agent sifatida o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi. Shuningdek, Yevropaning ko'plab jamoalari ham qizillar bilan shartnomasi 2025-yilda tugaydigan inglizning holatini kuzatib bormoqda. Srechko Katanes sog'lig'idagi muammo sabab Sloveniyaga ketdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Srechko Katanes bugun kutilmaganda sog'lig'i bilan yuzaga kelgan muammolar tufayli o'z vatani Sloveniyaga jo'nab ketishga majbur bo'ldi.
Gonkong terma jamoasi bilan bo'ladigan o'yinga milliy jamoamiz murabbiyi assistenti Alish Chex boshchiligidagi shtab qo'l ostida tayyorgarlikni davom ettiradi. Bu haqda UEFA matbuot xizmati xabar berdi. Eldor Shomurodov: "Hamma vaziyatni tushunib turibdi. Terma jamoa uchun harakat qilamiz." O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori Eldor Shomurodov bugungi mashg'ulotdan avval intervyu berdi. Eldor: "G'alaba bilan tabriklaymiz. Gonkongdagi o'yin haqida qisqacha fikrlaringiz?" "Oson bo'lmasligini bilardik. Muhim uch ochko edi. Ular ham harakat qildi. Maydonni ham alishtirishdi. Ochko uchun umuman qo'ldan kelganini qilib ko'rdi. Uchrashuvdan avval bolalar bilan gaplashdik. Jiddiy munosabatda bo'lmasak qiyin bo'lishi aniq edi. Lekin termaning har bir a'zosi o'yinga juda yaxshi munosabatda bo'ldi. O'ylashimcha, o'yinni to'liq nazorat qildik va qator vaziyatlar yaratib, nisbatan oson g'alabani qo'lga kiritdik. Jamoadagi ichki muhit ajoyib. Jamoaning asosiy qismi 3 yildan beri birgamiz. Qiyin vaqtlar bo'ldi, ammo hozir hammasi yaxshi. Ajoyib jamoa yig'ilgan. Hozir o'zimni yaxshi his qilyapman. Hech qanday muammo yo'q. Albatta, qiyinchiliklar bo'lib turadi. Bu vaziyatda murabbiyning sog'lig'i birinchi o'rinda deb hisoblaymiz. Hamma vaziyatni tushunib turibdi. Murabbiyning yo'qligini bildirmaslikka qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Italiyadan to'g'ridan-to'g'ri reys orqali Xitoyga uchdim. Yo'l qiyinchiligi bo'ladi albatta. Ammo bu ishimizning bir qismi. Terma jamoa uchun harakat qilamiz. Sharoitlar yaratilgan, hammasi joyida. Tiklanib olish uchun ozroq vaqtimiz bor. Bu borada qiyinchiliklar muammo emas.